Keling, Mubashir Avto kelganmiz. Bitta chiroyli скидка qilib beraman dedilar Umar aka. Mubashir Avto kuzatuvchilari, hop. Aka, bitta yaxshi скидка qilib bering, safar ketdingiz. Mana shu Damasni qo'yamiz скидка ga. Скидка ga. Obunachilar uchun, Mubashir Avto obunachilari uchun. 2010-yil, bir 30-40% atrofida краска si bor. 30-40% atrofida краска lari bor. Propandan yuradi, metandan ham yuradi. Akalar, mashinamiz propanga ham, metanga ham yurar ekan. Endi cho'ntabop o'rta holatda, magnitofon, kolonka, hamma narsalari bor ekan. To'rtta chang kalpa, to'rtta bolani ham чётко turibdi, Yaxshi aka. holatda, генеральный ham bo'ladi. Hop, Mubashir Avto kuzatuvchilariga 2750 dollarga beramiz. 2250 dollarga. Краска si полный bo'lsa kerak. 30, rosa bo'lsa 40% atrofida краска si bor. Oldilari butun. Oldi orqasi butun pechat mashina qidirib yurganlar. Bozorda aka mana shu mashinalarni 3,5 ming narxi aytibdi-da. Shunaqa, ha, 2750 ga beramiz. 2750 dollarga. Nexia'miz ham bor, 2009-yil. Nexia 2, 2009-yil, Donus motor, super. Buni ham 3100 dollarga beramiz. Akalar, 3100 dollarga tayyor magnitofon, kolonka, gaz, benzinga yurib turgan, tayyor konditsioner, hamma narsalari bor. Qimmat чехол полик bo'lgan ekan, evakor ko'rik solingan ekan. Aka, Xohlovchilarga генеральный ham bo'ladi. Генеральный оформить ga bo'laverar ekan. Aka, ba Captiva'chi. Mana shu Captiva'lar o'zi kamayib ketdi. Zo'rni so'raganlarga, 2010-yil, 96 ming yurgan bu mashinamiz. 96 ming yurgan. 96 ming yurgan. Пробег ga javob, xudo xohlasa, tekshirib olishadi. Akalar, hali hech qancha yurmagan ekan. Свежий holatda. Ko'rsataymi ko'rsataymi mana. Краска lar Tiniq toza. holatda, o'zimizda yaqin ukomimiz mashinasi. Bir xil Captiva'larda, aka, сиденья largacha ham titilib, yettilib ketadi. Zo'r, 96 ming yurgan. Buni o'zi Rossiyaga qatnaydiganlar buni ko'rishsa, o'zi bitta olib ketishadi. Краска si toza. Puli? 96 ming yurgan. 9900 ga beramiz. 9900 dollarga. Xohlovchilarga оформить, xohlovchilarga генеральный давность bo'ladi. Yakshanba kun. Zo'r holatda. Bunaqa Captiva'lar kam. 96 ming yurgan, 2010-yil. Toza. Telekrasataga minaman deydi Yangi bolalar. yumshoq bolani bor. To'rtta yumshoq balonlari ham bor ekan. Aka, balon malon hech nimani g'am yo'q aka. Bozorga chiqib краска si yo'q Captiva so'rasani ham, eng qizig'i 100 ming yurmaganini so'rasani ham 12 ming atrofida narx aytishdi. Bu aka ko'p ichsa kerak a benzin deb. Buni propan gazi ham bor. И propani ham bor. 2018-yil, 2.4 motor. 2018, 2.4. 1 ming yurgan. Ikkita detalda краска si bor. 16,5 ga beramiz oxiri. 16,5 ming dollarga. Okalar, 2.4 атмосферный, propan gaz balonini установка qilib qo'yilgan, salon holatlari ideal turibdi. Evakor ko'ringlar, so'p qo'yilgan, to'rtta bolani yangi, bolani ham yangi ekan, 16,5 mingga. Yangi Midnight Cobalt'imiz bor. Narxini taqalganda 13 mingga beramiz. 13 mingga nimadir bonus qilib bering, aka. Benzin quyib beramiz. Полный bak benzin Mubashir Avto nomidan. Hop, bu 2025-yil, 27 ming yurgan. Bu ham yangi ekanmi? Ha. Metan gazi bor, чехол полик lari bor, краска si toza. 11 ming taqalganda 11 600 ga beramiz. 11 600 dollarga, 27 634 kilometr. Полый чехол, evakor ko'ring, metan gaz, hamma narsalari bor, tayyor. Краска si toza. Краска si toza. Aka, Damaslarga keldim mana. Damaslarimiz bor. 26 ham bor, bir 10 tacha 2026, сразу yozdirib beramiz. Notarius to'lashmaydi. Прямо nomlarga yozdirib beramiz. Notarius bonus. Notarius bonus. Mubashir Avto nomidan. Avtolar bonus. 8100 dollardan 2026-yil Damaslarni beramiz. Olib Notarius qoladigan tekin. bo'lsangizchi? 8000 dan bo'lsa olaveraman. Qizig'i yo'q. Yo'q, xuddi shunaqa shu справка li bo'lsa 8000 dan Cheklov yo'q. Soni olamiz. kelishaveradi. Qo'ldan kelgancha bir 15 taga olamiz, pulimiz bor. 402. Hop, bu 402 miz 2024-yil. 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 To'rtta. 22 ming kilometr yurgan. To'rtta bolani o'rta holatda ekan. Metan gazi bor. 22 ming kilometr yurgan xolos. 22 ming yurgan, kuzov 25. 2024 ga 2025, потолочный полый чехол, hamma narsa qilib qo'yilgan ekan. Gazi ham bor. Metan gaz baloni ham bor. 900 ga beramiz xohlovchilarga генеральный. Nechi pulga? 6900. 6900 ga, akalar, 20 ming yurgan. Pulti ham bor ekan mashina, majiga. Gaz tayyor haydashga. Mashina ham bitta narxini. Hop, bu 2020, 130 ming yurgan. 5% joyda краска si bor. Ödegani пятно metno metina shunaqa. 5% eshikda краска si bor ozgina. Okalar, полый чехол, mexol, hamma narsalar tayyor, потолочный. 30 ming yurgan. 30, 130 ming yurgan, to'rtta bolani zo'r holatda turibdi. Chang kalpalari bor. Narxi? Narxini 5100 ga beramiz. 5100 dollarga. 5100 ga beramiz. 2019 ham o'tgan bozor ko'rdim, 6,5 ming narx aytishdi aka bozorda. Xudo xohlasa, bozordan arzon. Bag'lari 25 bular. Hop, beyda mashinani yangi Damasdan bir 8 tesi 26, qolgani oxirigacha 25. Yangi без пробег Damaslar. Aka, yangi без пробег Damaslar 2025, ag'i 26. Aka, barter desachi? Barter bo'lsa ham beradi, eski mashina. Birorta obunachi kelib turib. Narxlarini olib qolamiz. Ha? Narxini kelishib olib qolamiz. O'rniga yangi Damas 25 mi, 20 mi, 26 mi, boshqa mashinami, qaysi mashinamiz yoqsa. Kelishib, o'zini mashinani olib qolaveramiz. Bozordan 50 so'm, 100 so'm qimmatga olamiz iloji boricha. Iloji boricha. Iloji boricha и krediti bor, jarimalar bor, boshqa bo'lsa olmaymiz. Mubashshir avtoda aka, birinchi nima sotiladi, bilasizmi? Ishonch. Ishonch sotiladi. Bitta ishonch. Umuman krediti bor mashinaga buni qoldiramiz, rosa aytganmiz, yana aytamiz. Kuniga hech bo'lmasa bir 20 ta odam telefon qiladi. Kuniga hech bo'lmasa 100 ta odam telefon qilsa, menga 20 tasi kreditga so'raydi. Buni oldin ham 3-4 marta aytganman, lekin kredit qilib bering, sizga farqi yo'q buni. Biz olamiz bankdan pulni, sizni pulingizni naqd beramiz. Yo'q, bizni mashinamizni bankka qo'yishadi buni. Ha, yo'q, kimnidir siz ham aka cho'qqa Ha, itarishni yo'q, xohlamaysiz. U umuman концовка si не то. Sotmaymiz. Bizni pulimiz naqd berishsin, nomlarga оформить qilib beramiz. Avvalga biz aralashmaymiz. Generalning оформить Generalning qilib beriladi. оформить Akalar, qilib bank, bank unaqa narsasi yo'q, toza. Mubashshir avtoda birinchi o'rinda ishonch. O'lishmasin, iloji yo'q. Umuman bitta mashinaga 1000 dollar foyda beramiz deyishsa ham sotmaymiz kredit. Kreditga berilmaydi. Iloji yo'q, undan 50 dollar foyda qilsin, без kreditsiz naqd pulga sotamiz. Chegalishsiz. Umuman. Kechqurun 2-3 ta mashina sotadigan bo'lsalarchi? 24 ga 7 aloqadamiz. 24 ga 7. 24 ga 7 aloqadamiz. Umarxon aka Mubashshir avto asoschilaridan, eng главный aka, begi kelsani sizlarni qanaqadir, masalan, cho'ntaginaga qarab kelamiz deysizlar-ku, bitta mashinaga ovora bo'lib kelmaysizlarda. Bozorda qancha mashina chiqsa, bu yerda ham 20 tacha, 20 tadan oshiq mashina bor ekan. Ko'chani ichida ham bor. Bitta mashinaga ovora bo'lib kelishmas ekan, a? Xudo xohlasa, kelishsa narxlarni ham arzonroq qilib beramiz qo'ldan kelganicha. Unaqa katta beshqollar og'izga tiqmasdan средний 100 so'm, 200 so'm nerviyasiga ishlaymiz. Sotadiganlar ham kelishaveradi, oladiganlar ham kelishaveradi. Hammaga ishi ochiq. Faqat nesiyasi yo'q. Yo'q, nesiya umuman yo'q. Nesiyadan rosa zerikkanmiz, rosa sotganmiz oldin nesiyaga. Qancha qancha pullarimiz qolib ketdi odamlarda. Xudo hisob bersin. Hisob berganlar bitta bitta berib ham ketibdi. 2 yil, 3 yil o'tgandan keyin ham berib ketibdi, lekin hisob sizlar qo'l tagida yaxshi yaxshi mashina minib ham, lekin pulni bermay yuribdi. O'shanga nesiyadan zerikkanmiz. Nesiya yo'q, umuman naqdga. sotmaymiz. Okalar, kelaverasizlar 24 ga 7 Mubashshir avto xizmatinglarda. Mahallada ham mashina terib bo'lgan, bag'ga ham terib bo'lgan. Pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilsani bo'laveradi.